Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Uyg'ur axborot markazining haftalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Muhammad Izzat. Bugun 2023-yil 8-oyning 15-kuni seshanba. Tövəndəki taqdirlər xəbərlərimizin təfsili məzmunları olsun. CNBC to'rining 9-avgustdagi maqolasiga ko'ra, Xitoyga qarshi qattiq qo'llangan vakillik shaxslardan Keylbasning bildirishicha, u Xitoy raisi Shi Jinpingning 2024-yilning oxirida Tayvanga tajovuz qilishi mumkinligiga ishongan. Amerikadagi Hayman Capital mablag' selish shirkatining qo'rg'uvchisi va bosh mablag' selish amaldori bo'lgan Keylbas mundaq degan. G'arb ellari bo'libmi Volkochsi bu xil hujumning iqtisodiy badalining yuqoriligini o'ylab qelyapti. Ammo Rossiya prezidenti Vladimir Putinga o'xshash Shi Jinpingning o'ylaydigini nuqul iqtisodiy oqibatlar emas. Sizlar Shi Jinpingning so'zlarini anglab yiqinglar. Men uning kelar yilning oxirigacha Tayvanning qoral kuchi bilan qo'lga kirgizishiga o'rindiganligiga ishonaman. Volkochsidagilar Xitoy hargiz uni qilmaydi, chunki buning iqtisodiy ziyni bak eg'ir deb o'ylaydi. Biz bunday tafakkur usulidan voz kechib, Shi Jinpingning so'zlarini astoydil anglab yiqishimiz kerak. Reuters agentlik to'rining 10-avgustdagi xabariga ko'ra, yaqinqi bir necha hafta ichida Xitoyning nurg'un shaharlarini suv besib, nurg'ulg'an odamlar o'lgan va ul muassasalar buzg'unchilik uchirg'ashqa 2015-yil o'tirib qo'yilgan shaharlardagi kalkun xavfini azaytishni maqsad qilgan bulutsimon shahar tashabbusining unumi haqida savollar o'tirib chiqqan. Egilishicha, mazkur tashabbus asosliq shaharlarning kalkunga taqobil turish iqtidorini oshirish hamda binokorlik, qurilish va ul muassasalarni tangshash orqali yomg'ir suvidan texnik yaxshi foydalanish uchun yo'l qo'yilgan ekan. Egilishicha, mazkur tashabbus asosliq shaharlarning kalkunga taqobil turish iqtidorini oshirish hamda binokorlik, qurilish va ul muassasalarni tangshash orqali yomg'ir suvidan texnik yaxshi foydalanish uchun yo'l qo'yilgan ekan. Ammo bu tashabbus asosan kar kelmagan bo'lib, Xitoy shaharlari hali ham qattiq yomg'irlarda bakli ig'ir talablarga uchramoqda. Xitoy Jiddiy ishlar ministrligining 7-avgust bildirishicha, faqat bu yil 7-oyda kalkun va munosabatli geologik ofatlarda 142 odam o'lgan va g'oyib bo'lgan. 2300 uy vayron bo'lgan hamda 15 milliard 780 million yuan bevosita iqtisodiy ziyon kelib chiqqan. 2018-yillik sonliq ma'lumot qaraganda Xitoydagi 654 cho'ng va o'tral shaharning 641 da kalkun xavfi mavjud bo'lib, har yili 180 shahar kalkun xavfiga duch kelgan. Reuters agentlik to'rining 10-avgustdagi xabariga ko'ra, Angliya shu kuni Amerika prezidenti Jo Baydenning Xitoyga selinadigan ba'zi texnik mablag'larni cheklash qaroriga qanday inkas qaytarishni o'ylashayotganligini, buning davlat bexatarlik xavfiga davomli baho beradiganligini aytgan. Bayden 9-avgust ma'muriy buyruq imzolab, Amerika Moliya ministrining yerim o'tkazgich va mikroelektron, kvant uchur texnikasi va bir qism sun'iy idrok sistemasidan iborat 3 sohada Amerikaning Xitoy shirkatlariga mablag' selishini tamoman cheklashiga yoki chek qo'yishiga huquq bergan. Amerika hukumati bu tadbirlarning davlat bexatarlik xavfini tugatishni maqsad qilganligini bildirgan. Rishi Sunak hukumatining bayonotchisi bu vaqtda mundaq degan. Jo Bayden imzolagan mazkur ma'muriy buyruq Amerikaning tutumini ro'shan namoyon qildi. Angliya hukumati ba'zi mablag' selish qilmishlar keltirib chiqaradigan davlat bexatarlik xavfini davomli bog'lash bilan birga bu yangi tadbirlar haqida astoydil o'ylandi. Yaqinqi mezgillarda Hong Kongdagi bexatarlik belgilamalari va Sharq Turkistondagi Uyg'ur musulmonlar qartilgan kishilik huquq tafsirchilik qatorliq masalalar sababidan Angliya Xitoy munosabatida bir mezgil tavallush ko'rilgan bo'lsa-mu, Angliya Xitoy bilan bo'lgan munosabatni muqimlashtirishga urinib kelmoqda. Bu vaqtda Angliya tashqi ishlar ministri James Cleverly 4-oyda Angliyaning yangi tutumini bayon qilib, Angliya savdo, mablag' selish va klimat o'zgarishi qatorliq sohalarda Xitoy bilan hamkorlash bilan bir vaqtda Xitoy shakllantirgan davlat bexatarlik tahdidini cheklash orqali o'zini qo'g'daydi degan edi. Sunak bilan Bayden 6-oyda o'zlarining tarixiy bexatarlik ittifoqdoshligini kuchaytirish uchun yangi kelishim imzolab, ilg'or texnika, pokiz energiya va xalqiliq kon mahsulotlari qatorliq sohalardagi iqtisodiy aloqani cho'nqurlashtirish haqida va'dalashgan. Rasmiy sonliq ma'lumotlarda ko'rsatilishicha, Xitoy Angliyaning chet el mablag'ining muhim manzili emas bo'lib, 2021-yilning oxirida Angliyaning Xitoyga silingan mablag'i 10 milliard 700 million fond sterling. Amerikaga silingan mablag'i 461 milliard 400 million fond sterling bo'lgan. Angliyaning Hong Kong solgan mablag'i bo'lsa 77 milliard 600 million fond sterling bo'lgan. Amerika Birleşmiş Agentlik to'rining 13-avgustdagi xabariga ko'ra, Xitoy mablag' solgan Pokistonning Quadr portida ishlayotgan Xitoy injenerlar atirti Balojiston ozodlik armiyasi askarlarining hujumga uchragan. Xabarlarga qaraganda, Pokiston bexatarlik tarmoqlari Xitoy injenerlarini epmangan mashina atirtining hujumiga uchraganligini jazmlashtirgan bo'lsa-mu, ammo Pokiston hukumat amaldorlari bu voqeani tahlillanmagan. Aloqador xabarlarda bu hujumda o'lish yaranish ahvoli bor yo'qligi haqida ma'lumot berilmagan. Balojiston ozodlik armiyasi bu vaqtdagi bayonotida Balojiston ozodlik armiyasining Majid brigadasi bugun Xitoy Guadradagi mashina atirtiga hujum qildi. Hujum davomlashmoqda degan. Bu Balojiston qurolli kuchlarining Xitoyga qaratgan tunji qatimli hujum bo'lmasdan, buningdan ilgari mazkur tashkilot Xitoyga qartilgan ko'p qatimli hujumlarni o'z ustiga olgan edi.
Reuters agentliğinin 13 avgust xabar gören Xitoy shu kuni Tayvanning muavin prezidenti Lay Chingdening Amerikaga qilgan ziyoratini ayblab, uni bo'lgunchi va sepi o'zidan buzg'unchi deb atagan. Hamda Xitoy doiralarining o'z egilik huquqini qo'llash uchun kuchli tadbir qo'llanganligi haqida jar solgan. Birinchi oydagi saylovda Tayvanning keyingi navbatlik prezidenti bo'lish ehtimolligi yuqori bo'lgan Lay Chingde 12 avgust kechda Nyu-Yorkga yetib kelgan bo'lib, hukumat taraf uni Lay Chingdening Paragvay prezidentining vazifaga o'tirish murosimiga qatnashish uchun yo'l ustida Amerikadan o'tish deb atagan. Lay Chingde Nyu-Yorkga kelib uzun o'tmayla Xitoy diplomatiya ministrligi bayonot e'lon qilib, Tayvan mustaqillik bo'lgunchilarining har qanday shaklda Amerikani ziyorat qilishiga qarshi turadiganligini bildirgan. Xitoy diplomatiya ministrligi o'z bayonotida mundaq degan: Lay Chingde joylik bilan Tayvanning mustaqilligida va bo'lgunchilikda ching turib keldi. O sepi o'zidan buzg'unchi. Tayvan Xitoyning yadrolik manfaatining yadrosidir. Paketlar shuni isbotladiki, Tayvan bo'g'izidagi jiddiylikning kuchayishiga sabab Tayvanning Amerikaga tayanib mustaqillik izlashga urinishidir. Xitoy vaziyatning taraqqiyotiga yaqindan diqqat qiladi. Davlatning egilik huquqi va zamin butunligini qo'g'dash uchun qat'iy va kuchli tadbir qo'llandi. Xitoyning bu ziyorat inkos sifatida Tayvan orlig'i yaqin joylarda harbiy manevr o'tkazish mo'ljallanmoqda. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.